Ли Джингля расми вазна 77 килограмм 110 грамм. Тарозиген ликте картну мухум жангси кутарлады. Собык вақтин чалик енгел вазн чемпионы ва ММА юлдузы Эл Кукуй Тони Фергюсон. Тони Фергюсон расми вазна 77 килограмм 560 грамм. Video Ajinxbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2,600,000 so'm beriladi. Endilikda tarozigiga yana bir jangchi ko'tariladi va uning atrofida ham bu kart qurilgan. Yarim o'rta vazn 3-chi reytingida hali mag'lub bo'lmagan Хамзат Чимаев. Расми вазн Хамзат Чимаев учун 80 килограмм 740 грамм. Endilikda taroziga uni atrofida bu kart qurilgan jangchi chiqadi. MMA ning ramzi bo'lgan Neydiyas. Neydiyas rasmiy vazni 77 kilogram 560 gram. Hamza Chimayev do'stlar 3 kilogramga vazn qila olmadi. Nima bo'lishi haqida yana video chiqaramiz.